For you remember all the Asia we came from. Burning like somebody's falling today, longing for days oh, now surrender. Это ваш кадр. Years ago. Tabriklayman sizlarni. No. Smoke 'em if you got 'em, 'cause it going down. All I ever wanted is you. I never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise our glass up to all of that I've lost on you. Oh, tell me I'm lost on you. Oh, just that you could get me loose. Oh, after everything I'm lost on you, is lost on you. Oh, is lost on you. Oh, baby, it's lost on you. It's lost on you. Oh, no. Rusçasının kime geldi şu? Bravo. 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 Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bravo. Va alaykum assalom. Voy, ko'z tegmasin, shlapalaringiz tushib qolsin, ey. Rahmat. Biram yarashibdi, biram yarashibdi. Xush kelibsiz loyihaga. Zo'r Rahmat bo'ldi. katta. O'zingizni tanishtiring endi. Ismim Hamidova Mushtariy Begim. Samarqand shahridan tashrif buyurdim. Yoshim 20 da. Super. 20 yoshda shunaqa ovozi. Bugungi kunda nima bilan shug'ullanasiz yoki kasbingiz qanaqa, kasb bormi? Hozirgi paytda konservatoriya huzuridagi Botir Zokirov nomli Milliy estrada san'ati instituti 4-bosqich talabasiman. Ey, yashang, yashang. Ana, O'zingizdan ekan. o'zimizdan ekan. Kim bilan keldingiz? Oyijonim bilan keldim. O. Mani qo'llab-quvvatlab, rosa ham hayajonlanib turdilar kuni bilan. Группа Kutib, поддержки, a? ha, va oyijonimni o'rtoqlari, xolajonim ham shu yerdalar. Ey, yashasin. Man fursatdan foydalanib bir narsa aytmoqchiman ki, mana O'zbekistonimizda hozir qanaqangi o'zgarishlar, qanaqangi yangiliklar bo'lyapti. Shulardan bir shingili musiqa san'at olamida muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan estrada san'atini oliygohi bo'lyapti. Bo'ldi. Botir Zokirov nomidagi. Mana shu dargohda o'qiyapsiz, demak, Xudo xohlasa kelajagingiz porloq. Man buni samimiy aytyapmanki, endi o'sha yaxshi maktab bor. Mana shu maktabda, shu oliygohda o'qiyapsiz. Xudo xohlasa kelajagingiz porloq. Man bunga aminman. Rahmat kattakon. Propaganda ishlarini boshlanglar endi bundoq. San'atda kimga havas qilasiz? Kim kumiringiz bormi? San'atda to'g'risini aytsam, juda ham hamma zo'r ustoz san'atkorlarni eshitishni yaxshi ko'raman. Va shu o'rinda Nasiba Abdullayeva sizni ham, Yashang. Rahmat. Farruh Zakirov sizni ham, Rahmat. hammanglarni juda ham yaxshi ko'raman va havas bilan sizlarni qadaminglarni bizga ham nasib qilsin. Buyursin. Rahmat, Buyursin, rahmat. buyursin. Sizga ham buyursin. Endi tanlov sizdan endi. Bizni guruhimizda ko'rishni biza xohlardik, xursand bo'lardik. Men ham juda ham xohlayman. Juda современный ekansiz. Maza qilib ishlaymiz komandaga kelsangiz. Xoh. Biz ham ishlardik. Endi man o'ylaymanki, Uncha современный bo'lmasak ham ishlardik biz ham. Fayzli qizimiz shlapa shlapaga to'g'ri kelib qolsa bormi? O'ylayapman. Balki ikkalamiz ham Yaxshilab o'ylang lekin. Bexijolat, bexijolat. Hammangizga kattakon rahmat. Mani tanlaganinglar uchun. Bugungi tanlovim Voy, voy, voy. Yaxshilab o'ynang. Muzika qo'yib yuboringlar shu yerga. Hayajonda. Tan tan tadan. Taratatan. Mana o'zi. Shohruxxon. Ura! Yo'q, ana. Anvar aka, Вот, видишь? xush kelibsiz bizni guruhimizga. Sizni ko'rishimizdan xursandmiz. Super. Omad yor bo'lsin. Omad tilayman. Omad yor bo'lsin. Xush kelibsiz. Omad tilaymiz, sog' bo'ling. Rahmat. Mana.